Uyingizga darvoza qidiryapsizmi? Unda biz sizlarga sifatli, hamyonbop va zamonaviy turdagi Namangan darvozalarini tavsiya qilamiz. O'lcham va dizaynlar sizni xohishingizga qarab bo'ladi. Narxlari 1 metr kvadrat uchun 500 mingdan 2 million so'mgacha. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatish mutlaqo bepul. Murojaat uchun quyidagi raqamga bog'lanishingiz mumkin. Namangan darvozalari, ishonchingiz garovi. Assalomu alaykum, Reformus kanalining obunachilari va internet foydalanuvchilari. Biz boshladik. Hizbullohning javobi. Isroil shaharlari ommaviy o'qqa tutildi. 22 sentyabrga o'tar kechasi Isroilning o'nlab shaharlari Livandan ommaviy o'qqa tutildi deb xabar bermoqda Isroil ommaviy axborot vositalari. Xususan Afula, Nazaret, Karmel va Hayfa janubidagi boshqa shaharlar raketa zarbalariga uchradi. Yakshanbaga o'tar kechasi 70 ta tumanda havo hujumi sirenalari yangradi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, hujum Fajr 5 raketalari yordamida amalga oshirilgan. Isroil Hizbulloh Ramat Dovud harbiy bazasini nishonga olgan deb hisoblaydi. Bu Afula shahri yaqinidagi Jezril vodiysi joylashgan Sahal harbiy havo bazasi. Bu Isroil shimolidagi asosiy harbiy baza hisoblanadi. 70 mingdan ortiq halok bo'lgan rus askarlarining shaxsi aniqlandi. Mustaqil rus axborot sayti va BBC Ukrainada urush boshlangandan beri halok bo'lgan 70 mingdan ortiq rus askari shaxsini aniqlaganliklarini aytdi. Biz Ukrainada halok bo'lgan 70112 nafar rossiyalik askarning ismlarini aniqladik, biroq ularning haqiqiy soni bundan ancha ko'p ekani taxmin qilinmoqda, dedi BBC rus xizmati. Hisoblash Rossiyaning Mediazona axborot portali bilan hamkorlikda tuzilgan. Raqamlar onlayn tarmoqlardagi rasmiy bayonotlar, nekrologlar va o'lim haqidagi xabarlar tahliliga asoslangan. Shuningdek, Rossiyadagi qabristonlardagi qabrlarni kuzatishni o'z ichiga olgan. Tahlil davri 2022 yil fevral oyida Rossiya bosqinining boshlanishidan 19 sentyabrgacha davom etdi. Har ikki tomonda qurbonlar sonining boshqa hisob-kitoblari raqamlarning maxfiyligi va aniq manbalarning yo'qligi sababli o'zgaruvchanligini ko'rsatdi. Wall Street Journal xabariga ko'ra, har ikki tomonda jami o'lgan va yaralanganlar soni 1 millionni tashkil qiladi. 80 mingga yaqin Ukraina askari nobud bo'lgani ham aytilgan. Ba'zi g'arb razvedka agentliklari bu so'nggi raqamni 200 mingga yaqinlashtirdi. Fashist Isroil nishonga olgan Hizbulloh qo'mondoni Ibrohim Aqil kim edi? Bosqinchi Isroil Bayrutga uyushtirgan havo hujumida Hizbullohning yuqori qo'mondonini nishonga oldi. Qonxo'r Isroil Livan poytaxti Bayrutning janubiy chekkasidagi turar joy hududiga zarba berib, Hizbullohning yuqori martabali qo'mondoni Ibrohim Aqilga suiqasd uyushtirdi. Hizbulloh Aqil juma kuni o'ldirilganini tasdiqladi. Hizbullohning Radvan kuchlarining yuqori martabali rahbari boshi uchun AQSh Davlat departamenti tomonidan 7 million dollar mukofot va'da qilingan Aqil Isroil hujum qilib kamida ikkita binoni vayron qilgan vaqtda Hizbulloh va noma'lum Falastin guruhi o'rtasidagi qo'shma yig'ilishda bo'lgan. Bu fashist Isroil 2 oydan kamroq vaqt ichida ikkinchi marta Bayrutdagi Hizbullohning yetakchi harbiy qo'mondonini nishonga olgani bo'ldi. Iyul oyida bosqinchi Isroilning havo hujumida guruhning oliy harbiy qo'mondoni Fuat Shukur halok bo'lgan edi. Aqil 1980 yillarda Hizbullohga qo'shilgan va Isroil harbiylariga ko'ra guruhning Livandan tashqaridagi hujumlari uchun javobgar bo'lgan. Hizbullohning aksariyat yuqori martabali harbiy amaldorlari singari Aqil ham hech qanday omma oldida chiqishlar yoki bayonotlar bermagan soyali shaxs bo'lib kelgan. AQSh rasmiylariga ko'ra Tahsin nomi bilan ham tanilgan Aqil Hizbullohning oliy harbiy organida xizmat qilgan. U 1983 yilda 63 kishining o'limiga sabab bo'lgan AQShning Bayrutdagi elchixonasi va 241 nafar amerikalik xodimning o'limiga sabab bo'lgan AQSh dengiz piyodalari korpusining portlashlarida ishtirok etgani uchun AQShda qidiruvga berilgan edi. AQSh rasmiylariga ko'ra Aqil 1980 yillarda amerikalik va nemis asirlarini olishga ham rahbarlik qilgan. Radvan kuchlari Hizbullohning Isroil bilan chegaradosh janglarida oldingi safda turadi. Isroilning Garets gazetasiga ko'ra Aqil seshanba kuni pagerlar portlashi paytida yaralangan va juma kuni ertalab kasalxonadan chiqarilgan. Video ostida o'z fikringizni qoldiring, haqorat qilmang. Reforma o'z voqealar rivojini yoritishda davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.